Chizaymi? Yo'q, chala bizaniki. Buni kesib boyagani ichiga qo'yinglar. Xo'jayiningizmi? Uyqusini ham olmay, olmay. Teshib yuribman. Kecha qanaqa iznadan bunday мыловка bunday teshib, bunday kirib qo'yib ko'taradi. Qaraydi bolangiz ichiga. O'shani semizroq olib, O'shanga qayirib. Mana nima endi, mana uni o'zi yoqmayaptimi sizlarga? Bu yaxshi. Qirrasini olib tashlang. И buni qiladigan bo'ldik. Ichiga solib qo'yamiz, hozir kesamiz endi. Uchta bo'ldi. Uchta bo'ldi. Oshcha bo'ldi. Unga bunaqa yetmadi-ku, neyse. Endi buni oxiri yopishtiramiz. Ham yo'q. Qaranglar, yopishtirganda ham keyin ichiga mana sig'adigan darajada qilishimiz kerak. To'g'ri bo'lishi kerak. Uzun ko'rgazma o'rtasini ona bunaqasiga qilishimiz kerak. Uzun olaylik. Ha, ayta ko'rgazma o'rtasini olingda. Уже pastroq konvert. Tepa chiqaring. Sariqdan pastroq bo'lib turibdi. Bo'ldi. Endi bundan qaraylik shunga. Qarang, konvertni bunaqa boyagi mana bunga o'xshab ozgina ozgina bunaqa qilib yopishtirmoqchiman.